Assalomu alaykum. Aynadam jimboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Bizning jimboqlarga to'la qutimiz bor. Hozir shu qutini studiyaga olib kelishlarini so'raymiz. Marhamat. Men sizni ko'rsatuv shartlari bilan tanishtirib o'taman. Aha. Quti ichiga narsa berkitilgan. Siz shu quti ichidagi narsani topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz kerak. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Aytgancha, agar siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, ko'rsatuvimiz tomonidan sizga maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Mabodo kutilgan natijada bosqichlardan o'ta olmasangiz, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Yaxshi. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladik. Birinchi ta'rif. Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Demak, quti ichidagi narsadan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanishar ekan. Qutida nima bor? Qutiga nima berkitilgan? Qutini ko'tarib, ushlab ko'rishingiz mumkin, kerak bo'lsa hidlab ko'rishingiz mumkin, lekin zinhor ochish mumkin emas. Demak, bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Qimirlamayaptimi u? Tovush chiqdimi? Tovush bu, bormi? Ko'rsatuv oldin ko'rardim. Juda xursand bo'lardim-da. Keyin niyat qilardim, men ham bir kun chiqaman deb. Bu chiqqandan keyingisi hayajon juda kuchli bo'lar ekan. Endi gap topishda buni topsak bo'ldi. İkide kasb egalari foydalanadi, ha? Aha, iki xil kasb egalari keng foydalanishar ekan. Keng foydalanadi. Doimiy foydalanadi, ha? Bu anaqa variantlar yo'q-da, bu masalan tig'li yo tig'siz degan gaplar yo'q-da sizda. Siz birinchi ta'rifdan keyin 3ta javob variantini berishingiz mumkin. Ha. Agar javob variantingiz to'g'ri bo'lsa, keyingi javob variantiga o'tishning hojati bo'lmaydi. Birinchi ta'rif asosan umumiy bo'ladi. Agar sizda aniq javob varianti bo'lmasa, taxmin qilishingiz mumkin. Mana qutini ko'tarib ko'ryapsiz. Qimirlayapti. Tovush chiqyapti, demak. Hajm jihatdan ko'rib turibsiz qutini. Ha, kichkina. Demak, quti ichidagi narsadan asosan ikki xil kasb egalari foydalanishar ekan. Xayolingizga birinchi bo'lib nima keldi? Ta'rif ne eshitdingiz? Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Kasb egalari kim? Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Qutida nima bor? Taroq. Taroq. Qabul qilaylikmi? Sal taroq. Foydalanish mumkin. İkinci kasb kim foydalanar ekan? Bilmadim. Yo'q, adashdim. Mayli, taxmin qiling agar to'g'ri javob bo'lmasa sizda. Sizda imkoniyatlar ko'p. İkkita kasb egasi. Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Demak, javob variantingiz bu. Topolmaymiz u. İki xil kasb egalari. Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi.
Şu bittasını aytin. Kutuda nima bor? Tavuş çıkayapti, eshityapsiz. Tavuş çıkayapti. Sizda aniq javob varianti bo'lmasa, taxmin qiling. Imkoniyatlar ko'p, hali oldinda. Demak, bu buyumdan asosan iki xil kasb egalari keng foydalanishadi. Bu javob variantingiz pichoq bilan taroq kelyapti-da, xayolimga. Qaysi birini berasiz? Pichoq. Pichoq. Qabul qilaylikmi? Qabul qilamiz. Demak, siz birinchi bosqichining birinchi tarifiga javob variantini pichoq deb berdingiz. Biz qabul qildik. Noto'g'ri. Afsuski, javob noto'g'ri. Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Sizda imkoniyatlar ko'p. Qutida nima bor? Nima bo'lishi mumkin? Ikki xil kasb egalari ko'p foydalanadi. Qanday ikki xil kasb? Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Kengroq, ular kengroq foydalanishadi. Boshqalar ham foydalanishadi. Ha. Ular ko'proq foydalanishi mumkin. İki xil kasb egalari. Savdogarlar foydalanadimi? Savdogarlar bo'lishi ham mumkin. Savdogar. Oddiy insonlar. Unda anaqa hisoblagich bo'ladi, kalkulyator. Hisoblagich. Kalkulyator. Shunaqa deydimi? O'shanda ham savdogarlar ham bankdagilar foydalanishi mumkin. İki xil kasb. Shu kalkulyator deymiz. Kalkulyator. Hisoblagich. Hisoblagich. Agar shu ham o'xshamasa bo'ldi. Shu bilan o'ynamayman. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Javobingiz to'g'ri. Iye. Deya olmayman. Shunaqa deng. Afsuski, javob noto'g'ri. Noto'g'ri. Sizda variantlar ko'p. Demak, 3-chi javob variantini bitta qoldan 3-chisini beraman-a. Agar 1-chi tarifga 3-chi javob variantini berasiz. Ha. Agar sizda javob varianti bo'lmasa, biz galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Yuqorida aytib o'tdik, tariflar borgan sari soddalashib boradi. Keng savolga bo'ladi, to'g'rimi? Galdagi tarifga. Xo'p, sal yaqinroq bir narsa deng, bir yaqinroq ayting. Buni masalan nimadan foydalanadi? Bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Oddiy insonlar ham foydalanishi mumkin. Ha. Ikki xil kasb egalari kengroq foydalanadi. Agar aniq javob bo'lmasa, taxmin qiling yana. Imkoniyatlar bor sizda. Demak, sizda 3-chi javob varianti bormi? 1-chi tarifga 3-chi javob varianti. Topolmadim. Siz javob variantini bering, keyin biz yengilroq tarifga o'tamiz. Keyin o'tasiz-da bundan keyin. Shuni topgim kelyapti-da, shuni nimaligini bilgim kelyapti. Demak, birinchi bosqichning birinchi tarifiga 3-chi javob variantingiz. Marhamat, berishingiz mumkin. Kelmadi hech narsa. Qutida nima bor? Agar sizda javob varianti bo'lmasa, biz 2-chi tarifga o'tishimiz kerak. 2-chi tarifga o'taylik. Demak, birinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Uni aslida barchamiz ham kundalik hayotda ishlatamiz. Quti ichidagi narsani biz kundalik hayotda ishlatar ekanmiz. Nafaqat ikki xil kasb egalari, balki kundalik hayotda barchamiz ishlatamiz. Qutida nima bor? Mana sizga ochiqlangan variant. Qaychi. Qaychi deb o'ylayapsiz. Xo'p, xayolim qilaylikmi? Xayolim kelganini aytdim-da. Eslatib o'taman, bu buyumdan asosan ikki xil kasb egalari keng foydalanadi. Sartaroshlar, vrachlar foydalanishi mumkin. Uni aslida barchamiz ham kundalik hayotda ishlatamiz. Demak, siz qaychi javob variantini berdingiz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri.
Diye olmayman. Siz doğru cevap verdiniz. Rostam? Kutunu kim açsın? Yardımcımız mı yok ki özünüz açarsın? Özler açsınlar ama pençetkelerle de. Sürekli çıkardık kol kollarını. Merhamet, kutunu açalımız. Rostam doğru topun beni. Demek bu, hakikatten de kayçıydı. Taptım. Sizini tabirleyemez. Menem bilerken bana, ahir geçip olamız şimdi. Siz, birinci bozkıçtan, ikinci bozkıçke alo derecede ottiniz. Rahmet, teşekkür. Sizni geldiği bozkıç için koşunu konege taklif kılamız. Merhamet. Ben tayyor muyum? Şimdi o kuş geldi bence hazır. İkinci bozkıçke hoş gelipsiz. Rahmat. Biz kutunu hazır stüdyoya alıp gelişlerini sorayımız. Merhamet. Oh, yana bu sihirli kutu. Lekin bilasin birinchisidan yaxshi o'tganim uchun juda xursandman chunki uyga bemalol kirib boramanda. Endi buni topish kerak, ha? Albatta. Qutini ko'rib turibsiz, rang jihatdan, hajm jihatdan. Birinchisidan boshqacharoq, to'g'rimi? Ha, o'zgacha. Demak, ikkinchi bosqichning birinchi tarifi. Yilning to'r faslida ham unga ehtiyoj bor. Demak, kutu ichidagi narsaga yilning to'r faslida ham ehtiyojimiz bor ekan. Mavsum tanlamaydi. Kutu ichida nima bor? Kutiga nima berkitilgan? Yilning to'r faslida ham unga ehtiyoj bor. Nima bo'lishi mumkin? Qimirlatib ko'rsam bo'ladimi? Kutini ushlab, ko'tarib, silkitib ko'rishingiz mumkin, lekin ochish aslo mumkin emas. Ovozim chiqmayapti buni. Issiqmi, sovuqmi qutu? Bilmayman. Hidlab ko'ring. Hidi ham yo'q. Tovush chiqyaptimi? Tovush bormi? Bor, qumga o'xshagan tovush. Demak, yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor. Tuz. Tuz. Deb o'ylayapsiz. Deb o'ylayapman, tuz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, siz ikkinchi bosqichning birinchi tarifiga birinchi javob variantini tuz deb berdingiz. Noto'g'ri. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci javob variantini berishingiz mumkin. Yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor ekan. Ehtiyoj bor. Qutida nima bor? Ehtiyoj bor bo'lsa, doim ehtiyoj bo'ladi-da. Shunga tuz dedim, tuz o'xshamay qoldi. Endi hozir shakar desam, shakarga 4 faslida ham ehtiyoj bo'lmaydi-da. Ha, tafakkur qilish kerak edi endi. Xo'p. Qutida nima bor? Xayolingizga yana nima keldi? Birinchi tarifni eshitdingiz. Demak, ikkinchi javob varianti bu. Sizda imkoniyatlar ko'p. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Shakar. Shakar. Deb o'ylayapsiz. Ha, deb o'ylayapman. Noto'g'riligini bilaman, lekin aytayapman men. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Noto'g'ri deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, siz ikkinchi bosqichning birinchi tarifiga ikkinchi javob variantini noto'g'ri berdim-a? Shakar dedingiz. Qabul qildik. Afsuski, javob noto'g'ri. Hozir yana bitta taxmin qilsam, keyin ikkinchisiga o'tamiz, ha? Yengilroq bo'ladi. Siz uchinchi javob variantini berishingiz mumkin. Sizda bo'lsa. Bo'lsa. Bo'lmasa bunga o'tamiz. Agar sizda uchinchi javob varianti bo'lmasa, galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Uchinchi javob varianti bormi sizda? Bug'doy. Bug'doy.
Nimaga asoslanib bug'doy? Yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor. Chunki bug'doy un qilamiz, yeymiz, xamir qilamiz, yeymiz. Bu ana ovozdan shu narsa kelyapti-da. Notor bo'lishi ham mumkin. Lekin taxmin qilishga haqqim bor, shuni taxmin qildim. Bug'doy. Xo'p. Qabul qilaylik. Qabul qiling. Qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri. Biz ikkinchi tarifga o'tamiz. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifi. U deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinadi. Quti ichidagi narsa barcha mamlakatlarda iste'mol qilinar ekan. Demak, yeyiladi iste'mol uchun-da. Guruch. Guruch. Qatiymi? Qati. Guruch javob variantini berdingiz, biz qabul qildik. Javobingizni to'g'ri deya olmaymiz, afsuski javob noto'g'ri. Noto'g'ri. Boshqa iste'mol qiladigan narsa qolmadi o'zi. Bug'doy ham aytdik. Demak, yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor ekan. U deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinar ekan. Quti ichiga nima berkitilgan? Shakar aytdik. Tuz aytdik, chiqmadi. Bug'doy aytdik, chiqmadi. Guruch ham chiqmadi. Demak, galdagi javob variantingiz bu grechka. Qatiymi? Qati, qabul qiling. Marjumak. Grechka ya'ni. Grechka. Nega grechka xayolingizga keldi? Chunki shitirishda haligi ovozdan shunaqa tuyulyapti. Chunki boshqa variant qolmadi. Tuzni aytdim, xato bo'ldi. Shakar noto'g'ri chiqdi. Grechka. Endi iste'mol qiladigan hamma narsani aytib chiqaman hozir men topguncha. Yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor. Grechkaga, ya'ni marjumakka ehtiyojimiz bormi? Yo'q, ehtiyojimiz yo'q. To'xtataman hozir, shoshmang. U deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinadi. Da. Yeyiladi. Grechka bo'lmadi. Agar siz qabul qiling desangiz, qabul qilamiz. Grechka javob variantingizni ham. Endi 4 fasldan ehtiyoj yo'q-da grechkaga. Masalan, yozda yemaysiz, ehtiyoj bo'lmaydi-ku. O'shanga o'ylanib qoldim hozir. Eslatib o'taman, biz chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin. Yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor ekan. U deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinar ekan. Qutida nima bor? Demak, grechka. Grechka. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Yana shu variantga qaytdingiz. Qaytdim nimagadir. Demak, siz grechka javob variantini berdingiz, ya'ni marjumak. Biz qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri. Noto'g'ri. Bilaman. Bilardingiz. Lekin shu javobni berdingiz. Iste'mol qilinadi, faqat yeyiladi, Mirona opa bu. Iste'mol qilinishi ham mumkin, qilmasligi ham mumkin. Agar ahamiyat bersangiz, u deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinadi degan ta'rifni biz sizga berdik. Barcha mamlakat bo'ldi. Quruq choy. Deb o'ylayapsiz. Deb o'ylayapman. Nega aynan? Chunki 4 faslda ham choy damlaymiz-ku uyda. Ko'k choy ham damlaymiz, qora choy ham. Shu kallam endi kelib qoldi. Noto'g'ri bo'lsa ham shu, to'g'ri bo'lsa ham shu. Tariflarni men sizga eslatib o'taman. Yilning 4 faslida ham unga ehtiyoj bor. U deyarli barcha mamlakatlarda iste'mol qilinadi. Barcha mamlakatda bor. Agar bu javob variantiga sizda shubha bo'lsa, biz galdagi tarifga ham o'tishimiz mumkin. Yo'q, men shu choy. Anaqa, quruq choy. Qattiymi qaror? Qora choy, ko'k choy bor-a. Chunki xohlagan davlatga borsangiz, damlab berishadi, olib kelishadi. Yo'q. Demak, qahva bo'lishi ham mumkin. Yo, choyda qoldim, choyda. Qaysi birini qabul qilaylik? Choymi, qahvami? Qahva. Qahva. Deb o'ylayapsiz. Amerikada choy ichmaydi.
Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Siz qahva javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javobingiz to'g'ri. Deya olmayman. Afsuski javob noto'g'ri. Unda uchinchisiga o'tamiz. Endi topaman baribir. Demak, ikkinchi bosqichning uchinchi tarifi. Aha. Vatani Xitoy davlati. Choy. Bo'ldi choy. Choy. Qaroringiz qatti? Qarorim qatti, choy. Balki o'ylab ko'rarsiz. Yo'q, choy aniq. Quruq choy. Shubhangiz bo'lsa o'ylab ko'ring. Yo'q, shubha yo'q, aniq shu. Key och ishonmasang. Qabul qiling. Qutini ochamizmi? Ochamiz. Sizda ishonch kuchli, demak. Kuchli, kuchli. Qutini kim ochsin? O'zlar ochsinlar. Demak yordamchimiz. Aman bir ko'ray, ko'k choy. Marhamat, qutini ochamiz. Topdim. Ochib ko'zim. Choymi? Bu choy. Nima ekan? Choy. Sizni tabriklaymiz. Topdim. Siz to'g'ri javob berdingiz. Ukajon, bor, yana bitta qut topdi kattaroq. Masanga top beraman, ol. Shoshmang, hali sizni oldinda katta-katta qutilar kutib turibdi. Juda qiziqarli bo'ldi, rahmat sizga. Siz ikkinchi bosqichning 3-ta tarifidan keyin to'g'ri javobni bera oldingiz. Yuqorida bu javob varianti bo'ldi, lekin sizda shubha bo'lgani uchun qahva variantini berdingiz. Shubha bo'ldi. Lekin baribir topdim. Topdim. Chunki imkonim borligi uchun choy ushlab turdim-da. Harakat qilgan holda topdingiz. Endi sizni 3-chi bosqich uchun galdagi xonaga taklif qilamiz. Marhamat. Men tayyorman. Undan ham yutaman. Uchinchi bosqichga xush kelibsiz. Rahmat. Juda kayfiyatim zo'r, sababi uchinchi bosqichga juda zo'r kayfiyatda keldim. Ranaxon, siz uchun mana shu ozgina qo'shiq aytib bermoqchiman, maylimi? Marhamat. Barnolar ichra barnorano, gulmisan gulyormisan, gulmisan gulyormisan, oshiq qadrdormisan, hamma gullardan alorano. Barcha gullardan alorano, rano. Ne yigitlar shayda rano, bir kulib kalovlatding, qalbimni alovlatding, rano. Baxtingdan baxtim paydo rano, hamma gullardan alo rano, rano. Qo'y qutini qarsachali. Men qo'shiq aytdim. Na qarsachalasan, na yordam berasan. Jonli ijro uchun rahmat. Sog' bo'ling Ranoxon. Ana endi yana ko'rsatuv shartlariga qaytamiz. Albatta, men tayyorman, chunki yutishim aniq. Kayfiyatim zo'r. Deb o'ylayapsiz. Deb o'ylayapman. Aytgancha, yordamchimiz yoningizda turishlariga qarshi emasmisiz? Yo'q, qarshi emasman, faqat bitta narsaga hayronman. Bu faqat tirjayib turar ekan, gapirmas ekan bu. Yordam beradimi desam, foydasi tegmayapti buni. Bu qutini qo'ysin, ketsin. Ochadigan paytida keladi. Demak, vazifasini qoyilmaqom qilib bajaryaptilar. Yaxshi, yaxshi. Yonimda turgin sen, yonimda tursang tezroq topaman. Nimagadir energiya o'tyapti sendan. Demak, 3-chi bosqichning 1-chi tarifi. Tayyorman. Bu juda foydali mahsulot. Quti ichidagi narsa juda foydali mahsulot ekan. Quti ichida nima bor? Nima berkitilgan? Qutini hajmini ko'rib turibsiz. Katta. Hali aytganingizdek, qutimiz katta. Og'ir. Og'ir. Lekin qimirlamayapti-yu. Tovush eshitilyaptimi? Yo'q. Nima qilib kelding bo'lsa? Umuman qimirlamayapti. Mayli, peshana endi. Tovush yo'q demak. Tovush yo'q. Demak, umuman tovush yo'q. Quti ichidagi narsa juda foydali mahsulot ekan. Juda foydali mahsulot. Go'sht. Go'sht.
go'sht. Degan javob varianti keldi sizga. Keldi. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, quti ichidagi juda foydali mahsulot. Siz go'sht degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Noto'g'ri. Yetkan o'kajon. Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Umuman ovoz chiqmayapti-ya. Foydali iste'mol qiladigan mahsulot. Bu juda foydali mahsulot. Juda foydali, juda. Nima bo'lishi mumkin? Qovoq. Qutiga nima berkitilgan? Lablagi. Birinchi tarif umumiy bo'ladi. Siz taxmin qilishingiz mumkin. Taxmin qilishim mumkin, bilaman, bilaman. Lekin umuman sado ham chiqmayapti-da. Tavuş yok. Yok, umuman tavuş yok. Lekin ağırlığı var. Yok, kutunun özünü alıp çıkan ağır. Bir şey de var mı? Bu nasıl rastlana? Karalın ya. Kutunu ağır de yapsın. Ağır, ağır, ağır. Yükü var. Hacim cihattan kattı. Kattı. Göşt demedi. Göşt yemedi. Demek ikinci cevap variantı ingiz bu. Non, non. Non. Hmm. Nega aynan non? Bunda buxanga joylashgan deb tasavvur qilyapman o'zimcha. Qabul qiling. Demak, siz non degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javobingiz to'g'ri. Deya olmayman. Afsuski, javob noto'g'ri. Yordam bering. Yana bitta topaman, keyin anaqaga o'tamiz, ikkinchi variantga. Lekin og'ir. Agar sizda javob varianti bo'lsa, uchinchi javob variantini berishingiz mumkin. Ha. Qimirlamayapti ham bu. Bu juda foydali mahsulot. Bor mi rostdan o'z ichida? Lekin og'ir. Nimaga qimirlamayapti bu? Juda foydali mahsulot, ha? Buni silkitib ko'ryapsiz, ko'tarib ko'ryapsiz. Yo'q, umuman qimirlamayapti. Chidlab ko'ring. Balkim chidi bordir. Yo'q. Bormi? Chidi ham yo'q. Issiqmi, sovuqmi? Sovuq. Sovuq. Juda foydali mahsulot. Shakar deymiz, shakar. Shakar. Keyingi anaqaga o'tish uchun aytayapman, noto'g'ri bo'lsa. Demak, uchinchi javob variantingiz bu? Shakar. Shakar. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri. Noto'g'ri. Ikkinchi bosqich. Biz galdagi tarifga o'tamiz. Ushlab tur mana o'kajon. Sanda chiroq turibdi. Demak, uchinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Endi qalbim bilan his qila boshlayman. Aha. Qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi. Demak, quti ichidagi narsa qarishni sekinlashtirar ekan, ko'zni esa ravshan qilar ekan. Quti ichida nima bor? Ana sizga yana ochiqlangan tarif. Demak, bu juda foydali mahsulot ekan. Qarishni sekinlashtirarkan, ko'zni ravshan qilar ekan. Fosfor bor-da, demak baliq bo'ladi-da bu. Baliq birinchisi. Noto'g'ri bo'lsa ham keyingisiga o'tamiz. Ha. Baliq, opa, qabul qiling. Qabul qilaylik. Qabul qiling. Qattiymi? Qatti. Balkim o'ylab ko'rarsiz yana, o'zgartirarsiz. Chunki ko'zni ravshan qiladigan bitta kuchli haligi mahsulot shu baliqda. Baliq deb o'ylaysiz. Ha. Demak, bu juda foydali mahsulot. Qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi. Siz baliq degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javobingiz to'g'ri. Qarsakchan. Qarsakchan. Endi ochqani ko'ring-chi. Deya olmayman. Rostdan noto'g'rimi? Ranaxon. Noto'g'ri javob. Qarishni yoshartiradi. Demak, siz galdagi javob variantini berishingiz. Demak, ikkinchisini, birinchisi ham kuydi, to'g'rimi? Ikkita gal anaqam bor. Bu juda foydali mahsulot. Qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi. Qutida nima bor? Quti ichiga nima berkitilgan? Mana ikkita tarifni eshitdingiz. Ko'zni ravshan qiladi. Baliq yemadi, o'tmadi baliq. Uchinchi bosqichning ikkinchi tarifiga yana ikkita javob variantini bildirishingiz mumkin. Qarishni sekinlashtirar ekan, ko'zni ravshan qilar ekan. Bu nima? Qutiga nima berkitilgan? Ovoz ham chiqmayapti-da. Qimirlamayapti ham bu.
Hayolingizga yana nima keldi? Qutida nima bor? Aga, nima tushmayapti bu? Foydali jihatlarini bildingiz. Asal. Asal. Qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi deb o'ylayapsiz asalni. Asal. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Javob variantingizni qabul qildik. Javob noto'g'ri. Mana shu gap juda menga noto'g'ri tuyulyapti-da. Noto'g'ri degan gap. Qachon to'g'ri deysiz? Qachonki to'g'ri javobni bersak. Javob bersak, ikkinchisi ham kuydi-da. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin. Uchinchi bosqichning ikkinchi ta'rifiga. Yoshartiradi. Ko'zni ravshanlashtiradi. Qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi. Bu juda foydali mahsulot. Javob variantingiz bormi? Masalan, bo'lmadi bu, ovozi ham chiqmayapti-da buni. Eslatib o'taman. Siz 3-chi bosqichdasiz, finaldasiz. So'nggi bosqich. Shuning uchun o'ylab javob bering. Sakramayapti-ya? Tovush yo'q. Tovush yo'q. Ko'zni ravshan qiladi. Lekin quti og'ir dedingiz. Quti og'ir. Bu juda foydali mahsulot, qarishni sekinlashtirar ekan, ko'zni ravshan qilar ekan. Qutida nima bor? Suv deylik. Suv. Keng o'tamiz unga. Demak, suv qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Javob variantingizni qabul qildik. Afsuski, javob noto'g'ri. Endi qimlaganda biz 3-chi ta'rifga o'tamiz. Demak, 3-chi bosqichning 3-chi ta'rifi. Uning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Ana sizga eng sodda ochiqlangan varianti. Endi qimla. Demak, quti ichidagi narsaning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri kelar ekan. Hayolingizga nima keldi mana 3-chi ta'rifni eshitdingiz? Hayolingizga nima kelmayapti? Kuz-qish, xurmo. Deb o'ylayapsiz. Qishda xurmo pishadi-da, eng zo'r pishadigan. Lekin ko'z ravshan qilishini yoshartirsa aniq, chunki men xurmo ko'p yeyman, shuning uchun ham hozir men 60 ga kirganman, lekin 30 yoshga o'xshaganman. Qabul qiling. Ta'riflarni takrorlab o'taman. Bu juda foydali mahsulot, qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qilar ekan. Uning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Anor. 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 Qaysi birini qabul qiling? Anorni qabul qiling. Demak, siz anor javob variantini berdingiz. Qabul qilaylikmi? Ha. Qabul qildik. Javobingizni to'g'ri deya olmaymiz. Javob noto'g'ri. Sizda yana imkoniyat bor. Ya'ni ikkita javob variantini berishingiz mumkin. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi dedik yuqorida. Mana sizga 2-3 ta'rif sizga ochiqlangan sodda variantini berdik ta'rifning. Eshitdingiz? Ilhom qochib ketdi. Kallam ishlamay qoldi. Ta'riflarni eslatib o'taman. Ha. Bu juda foydali mahsulot, qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi va uning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Turp. Turp. Ha. Turp deb o'ylaysiz. O'ylayapman, kuzda pishishi uchun. Lekin uni xislatlarini bilmayman, ko'z yaxshimi, yomonmi. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Sizda atigi, agar bu javob variantini qabul qilsak, sizda faqat bitta imkoniyat qoladi. Javob varianti berish huquqi qoladi. Ha, ha. Balkim o'ylab ko'rarsiz. Vo. Turk variantini qabul qilaylikmi yoki o'ylab ko'rasizmi? Siz so'nggi bosqichdasiz, finaldasiz, o'ylab javob bering. Demak, turp. Turp.
Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Qabul qildik. Siz 3-chi bosqichning 3-chi ta'rifiga 2-chi javob variantingiz bu turk bo'ldi. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Bitta qoldi. Endi topolmasam o'yindan chiqib ketaman. Bitta javob variantini berish huquqiga egasiz. Siz finaldasiz, so'nggi bosqichdasiz. Agar siz hozir ham noto'g'ri javob bersangiz, o'yin shu joyda to'xtatiladi. Sovg'adan mahrum bo'lasiz. Mayli, mayli, sovg'a kerak emas. Topolmay qoldim. O'ylab javob bering. Kuzda qishda pishadi. Anor aytdik, turpa aytdik. Hammasini aytdik. Yoshartiradi degan, yoshartiradi. Bu juda foydali mahsulot, qarishni sekinlashtiradi, ko'zni ravshan qiladi. Uning pishadigan vaqti kuz qish mavsumiga to'g'ri keladi. E'tibor bering. Aytib o'taman, sizda to'g'ri javob varianti bo'ldi, lekin siz chalg'idingiz. Yuqorida aytib o'tdingiz to'g'ri javobni. Lekin umuman boshqa javob variantini berdingiz. Uning pishadigan vaqti kuz qish mavsumiga to'g'ri keladi. Boshida aytganim boshqa yo'q. Kuzda pishadi. Sholg'om. Siz yuqorida to'g'ri javobni berdingiz. Xurmoda qolamiz, mayli yutqizsam ham sog'i kerak emas. Boshqa anaqam yo'q. Kuz qishda pishadigan xurmoda endi boshqa yo'q. Lekin qanday yoshartiradi u? Balki yoshartiradi. Men bilmas ekanman, yoshartirib ko'z nurini. Ravshanlashtiradi. Chalg'itishini aytgan bo'lsam, xurmo yutqizsam ham olib ketib ketaman. Bo'ldi, men roziman o'sha sovg'a senga, xo'pmi? Mayli, Rana xonim sovg'a bering. Men roziman sizlardan, minnatdorman. Demak, xurmo. Qabul qilaylikmi? Nima qilasan? Yordam ham bermadingmi? Bu 3-chi bosqichning 3-chi ta'rifiga 3-chi javob varianti edi. Ya'ni xurmo. Javob variantini berdingiz. Biz qutini ochishdan boshqa ilojimiz qolmadi. Demak, qutini ochamiz. Marhamat. Agar javob variantingiz noto'g'ri bo'lsa, o'yin to'xtaydi, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Noto'g'ri bo'lsa, to'g'ri bo'lsa olaman sovg'ani. Qutini kim ochsin? O'zingizmi? O'zim ochaman. Marhamat. Yomon qiynadi shu 3-chi shart. Demak, bu nima ekan? Xurmo. Topdim. Onasi mana yutqizib kelasiz deding. Mana topdim men. Men juda ko'p o'qiganman, bilasanmi? Mana shu o'qiganlarim o'zi foyda berdi. Mana shuni men. Hozir o'qishim kerak ekan degandingiz. Topdim. Boshda qimillamay turdi, keyin qimillay boshladi bu. Mana topdim men. Mana topdim. Demak, inson o'qish kerak. Mana shu har xil kitoblarni ko'p inson o'qisa, mana shunaqa narsalarni juda tez topadi. Tushun, yopib qo'ydim. Ukajonim. Men g'olib bo'ldim. Sovg'ani olib boraman hozir. Meni kutib olinglar, uydagilarga aytib qo'yaman. Sovg'adan umid qilyapsizmi? Albatta, men yutdim-ku. Bo'ldi, ketaman. Bor sovg'ani. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Buna borib ko'ring. Siz 3-chi bosqichdan amallab harakat qilgan holatda amallab zo'rg'a imkoniyatlardan foydalangan holda o'tdingiz. Lekin qimirlamadi deb boshida, men shunga hayron qoldim. Tabriklaymiz. Rahmat sizga, rahmat. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlar, takliflar bo'lsa, bildirishingiz mumkin. Ko'rsatuv haqida fikrlarimiz mana shu o'yin jarayonida o'ylashga harakat qilganimiz o'zi insonga qanaqadir bir rohat baxshida qilar ekan. Qarzi borlarni qarzi esdan chiqib ketadi. Qanaqadir tashvishi borlarni tashvishi esdan chiqib ketadi. Qolaversa, bu ko'rsatuvni o'zi syomka jarayoni, mana bundek bir chiroyli holatlarda o'tishi insonga zavq bag'ishlaydi. Men ko'rsatuv ijodkorlariga barchasiga tashakkur deyman. Rahmat aytaman. Mana shunday chiroyli ko'rsatuvlar bo'laversin. Men xursand bo'ldim. Sog' bo'linglar. Bildirilgan fikrlar uchun, tashrif uchun tashakkur. Ana endi sizni ko'rsatuvimiz sovg'asi kutmoqda. Siz amallab o'tsangiz, biz sizga ko'rsatib siz amallab o'tsangizda biz sizga sovg'ani ilindik. Rahmat. Marhamat, ko'rsatuvimiz sovg'asini qabul qiling. Rahmat. Rahmat, rahmat. Juda xursand bo'ldim. Voy, bu ichida zo'r narsalar bor ekan. Senga ham beraman yarmini, xo'pmi? Bu hammasi emas. Sizni yana bitta sovg'a kutmoqda. Rahmat. Bu professional fotografimiz tomonidan
fotosessiya jarayonlari. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Aziz muhlis, ko'rsatuvimiz haqidagi fikr-mulohazalaringizni ekraningizda ko'rinayotgan Telegram bot manzilida kutib qolamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana ko'rsatuv orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.